Հաշվի կոնցենտրացիա լուսամուտների դիտասնոցի մալիա կոնցենտրացիա, հա? Մալիա կոնցենտրացիա ունեդա։ Բայց լիտրերի մազայը իրենյան մոտը բոլ մակա։ Նորմալ կոնցենտրացիա ոչինչ ոչաշ։ Բայց լիտրերի երկմալիա ապա մոլ մոտը մաս է էկվիվալենտ մոտարով։ Ճիշտ։ Նորմալ կոնցենտրացիա քիե։ Բայց լիտր Երդ մադակե, բր լիտր երդ մադակե, երդյան մոտը էկ վիվալենտ մոտով է, երդյան մոտը էկ վիվալենտ մոտով է, Մալիա կոնցենտրացիա բոլորը շուտով գիտեմ, տարան փոխանակվելը համ շուտ հասան որոշում։ Մալիա կոնցենտրացիան ինչ է? Մոլ տասն լիտր։ Հա? Մոլ տասն լիտր։ Yani 1 լիտրի հետագա երկու մոտոր բոլ մոխտարի։ Ամսալի ապտը նորմալ կոնցենտրացիան 1 լիտր երտմանալի երկու մոտոր էկվիվալենտ մոխտար։ Մոլ մոխտար ուղղակի հիսաբարդի։ Massanı maliyar masa yapıyor. Ne formalı diye soruyoruz ki masa taksa maliyar masa var mı? Nokta mı ne? Ne hacim? Eğer hacim litrede olsa, ben şunu yapalım. Formula. Eğer hacim mililitrede olsa, bir yama kadar x, bu değil de bir tane değil ya. M x ve mililitre kapatır yani mingo. Mililitre mi? Litre diye yani düşün. Uz minge bulardık. Tamam. Lekin bu mililitremiz mahrajda bulan için bu bir sonu minge yapabilir. Bana şu maliyar koncentrasiya. Yani normal koncentrasiya da ekvivalent muhtarını kapışı için massanın ekvivalent masa yapabiliriz. Maliyar masa yapabiliriz. Ekvivalent masa kapışı bulanız da 4 tavandan. Oksit, asas, kislota, düz. Oksitlerin kanakayla ekvivalent masasını kapış. Valentliği ve indeksini köpeltmesi ekvivalentlik faktörüydü. Yani maliyar masa ne çıkıp olsaydı şu ekvivalentlik faktör. Doğru mu? Demek oksidlerde ekvivalentlik faktörü bu uşa oksid hasılın elementinin indeksi yani sonu ve valentliğin köpeltmesi. Mesela alüminyum oksid olsa alüminyum 2'de üç valentlik köpeltmesi 6 var. Çünkü bunlar asosda hidroksit sonu ya, hidroksit indeksi ya. Kislotada Vodorod soniga. Tuzlardaki bu toksik kuşu. Tuz hasıl kuşu metalının indeksi ve valentinin köpeltmesi gerekiyor. Bana şu yöntemde ekvalent masa topladı. Yani masa, belirgen masa ne ekvalent masayı kuşu. Farklı şu olas. Demek uz geladı formlamız ekvivalent masa. Hacim litrede olsa, bana şimdi. Eğer hacim mililitrede olsa, x equivalent x hacim mililitrede minge köpeltmemiz. Farklı şu, maliyar koncentrasyonu formülasındaki maliyar masanın onu gel, equivalent masanın korkusuyla normal koncentrasyonu geçer. Burası da. Eğer equivalentli faktör bir bugün modelleri için iki kez başa düşünce. Maliyar koncentrasyonu normal koncentrasyonu bir kıl. Tek. Çünkü equivalent faktör bir bulsa, maliyar masanın equivalent masayı ekvivalentlik faktörü 1'ye bulsayız, ekvivalentlik masa çıkar. 1 kıl, 2 kez. Demek ki kıymet, 1 kıl olduğundan ki çıkardığın sonra maliyar normal koncentrasyonu teyin çıkar. Mesela natri hidroksit. Maliyar masası hem 40, ekvivalentlik masası hem 40. Belki burada bu klorid. Bir asoslu kislotalar yok, bir kislotalı asoslar. Bunlar da ekvivalentlik faktörü 1'ye de. Çünkü şu normal ve maliyar koncentrasyonlar o zaman teyin bulur. Şimdi, biz bitti koncentrasyonu tutup koymasından onu boşta aldığında oturken koncentrasyonlarla bağlaştırmak lazım. Massanı, masa ulaştığında maliyar koncentrasyonu kendine bağladık. Maliyar koncentrasyonu topşu için masa ulaştığında içlik 10'da köpaydı. Maliyar'ı bulardık. Formulada maliyar normal yerine gel yaptı. Normal koncentrasyonu. Ekvivalent masa demek. Ekvi normal koncentrasyonu topuşu için
faizni zichlikka va o'rniga ko'paytiramiz. Endi maliya masalasi bunga yerga bayon qilasan. Ha, foizdan narxni topish. Keltirib chiqarib o'tamadim. Chunki o'zingiz bir keltirib chiqaryapsiz. Ha, maliya topishda xuddi shu keltirib chiqarish usulidan ketadi. Demak, ikkalasi ham sur'ati bir xilmi? Mana bu yerda ko'paytirma bo'lib bo'lsa, bu ham bu yerda ko'paytirma bo'lib bo'lsa, ikkalasi tengmi? Chunki sur'at bir xil holatda, to'g'rimi? Demak, maliyar konsentratsiyani maliyar massaga ko'paytirsak va normal konsentratsiyani ekvivalent massaga ko'paytirsak teng ekan. Undan maliyardan normalga o'tishni yoki normaldan maliyarga o'tishni keltirib chiqarish mumkin. Maliyarni topish uchun normal konsentratsiyani ekvivalent massaga ko'paytirib maliyar massaga bo'lasiz. Yoki normal konsentratsiyani topish uchun maliyar konsentratsiyani maliyar massaga ko'paytirib ekvivalent massaga bo'lasiz. Mana agar maliyar massa ekvivalent massa teng bo'lsa, bu ikkalasi teng degan narsani tushunib turibsiz. Tushunarlimi? Massa ulushda maliyarni qanday topsak, massa ulushdan normalni ham o'tishni topamiz. Va normaldan maliyar, maliyardan normalni topishni ham misollar bilan mustahkamlab bilishimiz kerak bu formulalarni. Birinchi misol. Yuz mililitr eritmada 20 gram natriy gidroksid bor bo'lsa normal konsentratsiyani hisoblab toping. Massa berilyapti. Eritmani hajmi nimada berilyapti? Millilitr. Demak, mana bunday yaparmiz. Ha? Ha. Tekrar normal konsentratsiya. Normal dastlab forma bo'yicha. Zaten shuni o'rgandik, ha? Massa 20 gram. Ekvivalent massasi, natriy gidroksidining ekvivalent massasi 40, chunki ekvivalent faktori 1. Bitta gidroksidi bor. Shuning uchun 40 birga bo'lsak, baribir 40 chiqadi. 100 ml ko'paytiramiz. Necha chiqdi? 5. Maliyarlikda belgilayotganda katta ham farqni berib qo'ydik. Lekin mol taqsim litr birligi o'zasida. Endi normallikda ekvivalent taqsim litr yoki m taqsim. Normal 5 normallik. Bu formulada hisoblab topish, ikkinchisi proporsiyada bo'ladigan bo'lsa, birinchi ekvivalent miqdorni hisoblab olamiz. 20 ni 40 ga bo'lamiz, mana bu formulada massani ekvivalent massasi bo'ladi. 0.5 ekvivalent bo'ladi. To'g'rimi? Bu qanchada bo'lyapti? 100 ml-da. A bizda normal konsentratsiya tarixida 1 litrdagi ekvivalent miqdor. Ya'ni 1000 ml-da qancha? İkinci misal. Endi
proporsiya bo'yicha ishlasak nima bo'ladi? Demak, 0.5 normal deyaptimi? Bu degani 1000 ml'da 0.5 ekvivalent bor degani. 200 ml'da qancha? 0.1, ha? 0.1 ekvivalent. Mana bu formulada, yana bir formulani ishlatamiz, iloji yo'q. Massani topish uchun ekvivalent massani ekvivalent miqdoriga ko'paytiramiz. To'g'rimi? 49 ekvivalent massa, ekvivalent miqdor 0.1 ga ko'paytirsak, 49 gram chiqadi. Qoyaga kelasizmi, bir xil chiqyapti? Bu matematika. To'g'ri ishlasangiz, qaysi yo'ldan kelsangiz ham bir xil chiqishi kerak. Uchinchi misol. Massani topishdi, ekvivalent topishdi, hajm topishdi. Ha? Hacimini topishimiz kerak. Hacim normal konsentratsiyani o'rnini almashtiradi. Hacim mililitrda teng massa ekvivalent massa normal konsentratsiya 1000 o'rniga qo'yamiz. Massa 24.5, ha? Ekvivalent massa 49, normal konsentratsiya 0.25, 1000 ga ko'paytirsak chiqadi. 2 ya'ni 2 litr deb tayyorlash mumkin. Proporsiya bo'yicha xo'p, 24.5 gramni necha ekvivalent? Ekvivalent miqdor qilamiz. 24.5 da bo'lamiz 49 ga. 0.5 ekvivalent. Bu qancha hajm bo'ladi agar 0.25 ekvivalentimiz 1 litr bo'lsa? 1 litr deb aytsak 2 litr. 2000 litr, 2 litr. Bir tane asıl su. Çünkü amal bir kılda. 24.5 da 49 gibi yapıp mı? Bunu 0.25 gibi yapıp 1 gibi yapıp yapıp. Ya ki 24.5 çıkan sonunda 1 gibi yapıp yapıp 1 gibi yapıp 0.25 gibi yapıp yapıp. Bitti amal bacarı yapıp bakan. Karaş başlayacak. Kimdir matematik tamamından kalaydı, kimdir aritmetik tamamından kalaydı. Yuqoriroq algebra tomonidan qaraydik, undan pastroq boshlansin matematikasi tomonidan. Mana proporsiya mana shunaqa o'xshaydi. Boshlansin matematikasi o'xshaydi. Ana endi foizdan normalni topish kerak. Ko'rib qo'ying, yoki normaldan foiz topish. To'rtinchi misol. Xo'p, ikki normalli ishiga 245 5 gram taksim mililitr bo'lgan sulfat kislota eritmasining foiz konsentratsiyasini hisoblang. Bu yerda faqat formula bo'yicha ishlaymiz. Chunki proporsiya bo'yicha ketadigan bo'lsak cho'zib ketib qoladi. Formulamiz bor, ha? Normalni topish bo'ldi foizdan. Shundan foizni topish kerak bo'ladi. Foiz teng normal konsentratsiya ekvivalent massa zichlik kon. Mana shu formulaga kelib. Ha? Normal konsentratsiyamiz 2 normal, ekvivalent massa 49, zichlik 245 kon. Necha? 87 foiz. Qancha chiqdi? Zichlik katta bo'lyapti. 87 foizlik zichlik uchun katta bo'lishi kerak. Mayli, masala uchun bo'lyapti.
Xo'p, 5-chi misol. Faqat endi sulfat kislotasi natriy gidroksid bo'ladi. Endi xolos etamiz, ya. 36.5% zichligi 1.2 gram kalsiy millilitr bo'lgan H-xlor erimasining normal konsentratsiyasini hisoblaymiz. Ana endi normal konsentratsiya teng foiz zichlik 10 taqsim ekvivalent massa. Bir xil ekvivalent massa, molar massa. Demak, molar konsentratsiya normal konsentratsiya bir xil chiqadi. 36.5 zichlik 1.2 10 2. Xo'p, bularimiz 36.5 2 gramdan chiqadi. Javob da javob. Ha. Shu maliyani ham tushunasizlar tushunishgami? Bir xil narsa. Ha? Faqat maliya masalan unga ekvivalent bo'lsa tushunasiz. Tushunish juda qiyin emas. Bular. Yozib o'zi masalan ozgina ekan. Ishda ekan. 14 ekan. Undan biz ha? Ha, nima? Yo'q. Normal doza 14 ekan. Ha, titrablashib ketib qolgan 19 bo'lgan. Normal doza 14 ta. 14 tadan 5 ta misol ishlab bergan bo'lganimda hozir 9 ta qoladi-da. 5 ta misolni o'zim yozdim. Qarayman, endi ishlaysiz. Titrdan 35 degan misol yozib bersam qolmay qoladi. Savol.
bizda analitik kimyoda titrlash titrometriya degan shu metod bor. Miqdorni aytamiz. Modda miqdori bor. Bu metodda shunaqaki masalan natriy gidroksid eritmasi bor, konsentratsiyasi normal. Uni xlorid kislota bilan titrlash, neytrallash orqali uni konsentratsiyasini aniqlash mumkin. Shu xlorisetani konsentratsiyasi ma'lum bo'lishi kerak. 20 ml olinadi, natriy gidroksidda buyretkaga xlorisetani quyib, uni konsentratsiyasi aniq standart deb qo'yiladi. Shu bilan titrlanadi. To indikator rangi, aytaylik, lakmus bo'lsin. Ishqoriy muhitda lakmus qanaqa rang berib turadi? Ko'k. Lakmoid qo'shilgan, ko'k rang berib turibdi. Erdi. Xlorisetan bilan titrlaysiz, to binafsha bo'lib turib, qizil yo'lga ketguncha. Ha? Kislotali. Shunda natriy gidroksid hammasi reaksiya kirishgan bo'ladi. Hozirda hali 1-2 tomchi qo'shib qo'yasiz ochiqcha, o'sha indikator rangi to'liq qizil yo'lga yoki agar fenolftalein bo'ladigan bo'lsa, pushti rang yo'qolguncha. Ha? Mana shunaqa qilib turib, titrlab, demak, qancha xlorisetda ketganini topasiz. Xlorisetdan konsentratsiyasi ma'lum, hajmi ma'lum, ko'paytirsak, uni mo'lini topamiz. Shu mo'l, natriy gidroksidi mo'li, chunki birga bir reaksiya ishlab reaksiya teng emasdan. Shu mo'lni deylik 20 ml olgan bo'lsangiz, konsentratsiya hajmi bo'lsa, konsentratsiya chiqadi. Mana shunaqa qilib, bu kislota asosida titrlash deyilsa, bunaqadan yana 3 xil bor. Chuqma hosil qilish, bu ishda titrlash bor, kompleks hosil bo'lish reaksiyasi bo'yicha titrlash, kompleksni titrlash va oksidlanish qaytarilish reaksiyasi bo'yicha titrlash. Ya'ni oksidometrik titrlash. Titr degani o'zi o'sha shunaqa konsentratsiyaki, bu ham hajmiy konsentratsiya, faqat bunaqa eritmani 1 litr bilan emas, millilitrlardan ishlaydi. Titrlash. Shuning uchun titr konsentratsiya millilitrli konsentratsiya, litrli emas. Millilitr, 1 millilitr eritmadagi erigan modda massasi bo'ladi. Titr. Yozib qo'ying. Titr. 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 1 millilitr eritmadagi 1 millilitr eritmadagi erigan modda massasi. Titrni katta T bilan belgilaymiz. Massa, erigan modda massa, taqsim, eritmani millilitrdagi hajmi. Gram taqsim millilitr. Buni birlik. Birlik gram taqsim millilitr. Lekin zichlik bilan chalkashtirib yubormaslik kerak. Zichlik bu eritmani 1 millilitrini massasi. To'g'rimi? Bu 1 millilitr eritmadagi erigan modda massasi. Titr. Zichlik bilan chalkashtirib yubormaslik. Birligi bir xilda gram taqsim millilitrda kelasi. Yoki titr deb qo'yiladi. O'sha gram taqsim millilitr zichlik bilan chalkashmaslik uchun aytaylik 0.5 titr. 0.5 titr deb aytiladi. Titr shunday deyiladi. Bo'ldi mana maliar konsentratsiyani, ha, maliarlik, normal konsentratsiya normal lik deb aytyapsiz, tushunadimi? Titrli deb aytdik. Xo'p. Demak, boshqa formula yo'q. Erga modda massasini faqat endi boshqa oldingi konsentratsiyalardan bunga o'tishdi. Ko'rib chiqdik. Ha? Foiz konsentratsiyani qanday topardik? Massa taqsim eritmani massasi, ha? Ko'paytirilgan 100%. Shundan bizda umumiy bo'lib turgan erigan modda massasi. Shuni topaylik. Erigan modda massasi, ha? Bu yaxshi ko'paytirish bo'ladi-da. Eritma massasini foiz konsentratsiyasiga ko'paytirib 100ga bo'ladi. Mana bu yerdanchi. Mana titr. Qaytadi. Erigan modda massasi va eritmani millilitrdagi hajmi. Bundan kelib chiqsinki, erigan modda massasini topish titrni eritmani hajmiga ko'paytiramiz. Ikkalasi teng ekanmi? Ya'ni ikkalasi ham erigan modda massasini beryapti. Demak, ikkalasini teng deb olsak, eritma massasi foiz konsentratsiya taqsim 100% teng titr ko'paytirilgan millilitr.
qadarga hajm kerak. Titrni topadigan bo'lsak, millimetr pastga tushadimi? Eritma massasi foiz taqsim 100 eritma hajmi. Massa taqsim hajm nimaydi? Zichlik. To'g'rimi? Demak, zichlik foiz taqsim 100. Yoki zichlikni omega deb aytamiz. Foiz 100 ga bo'lsak, omega massa urush. To'g'rimi? Mana, demak, massa urushdan ham titrni topish mumkin. Foiz konsentratsiyadan titrni topish mumkin. Bu formula. Ana endi malyarga o'taylik. Malyardan normalda qarab turaylik. Mana shu yerdan malyarni, malyar konsentratsiyasidagi modda massasini topaylik. Endi x teng, ha? Bular ko'paytirma bo'lib ketadimi? Millimetrdagi hajm, malyar massa taqsim 1000. Yoki normal konsentratsiyada xuddi shu normal konsentratsiya hajm millilitr qolapda ekvivalent massa bo'ladi. To'g'rimi? Ana bu ikkalasi mana bunga teng endi. Ha. Titr ko'paytirilgan eritmani hajmi. Eritmani hajmi bunday bor. Bunday bor, qisqarib ketadi. Titr mana shunga teng. Xuddi shu titr ko'paytirilgan eritmani hajmi millilitr bunday qisqarib ketadi. Ya'ni malyardan titrni topish uchun malyard, malyar massa ekvivalenti nima bo'lamiz? Nimaga? Nima uchun malyar massa ekvivalenti nima bo'lyapti? Chunki malyar konsentratsiya bu 1 litrdagi, ya'ni 1000 millilitrdagi ergan oddan mol miqdori. Bizda titr 1 millilitr yetmadi. Demak, menga bir olishimiz kerak malyar konsentratsiyani. To'g'rimi? 1 litrdagi emas, endi 1 millilitrdagi. Menga bo'lamiz. Endi bizda mol miqdori qolyapti. Bizga massa kerak. 1 millilitrdagi massa. Massani topish uchun mol miqdori, mol miqdorini, ya'ni malyar konsentratsiya. Malyar massa ko'paytirsak, 1 litrdagi massa chiqsa, 1 mingga bo'lib bo'lsak, 1 millilitrdagi massa chiqadi. Xuddi shunday. Normal konsentratsiyani ekvivalent massaga ko'paytirsak, 1 litrdagi massa chiqsa, 1 mingga bo'lsak, 1 millilitrdagi massa chiqadi. Bu titr. Mana shunday qilib, demak, foizdan titrni topish mumkin, massa urushidan titrni topish mumkin, malyardan va normaldan titrni topish mumkin. Endi o'z navbatda titrdan bularni topish kerak. Aylantirsa bular. Yozib olamiz. Dona o'zi bezovta qilgan 1 minutga.
Bo'ldimi? Yo'q. Titrdan misol ko'rsatmay qo'yaman. Chunki bu titr dan misol faqat boshqa konsentratsiyadan titr topish bo'ladi. Savollar shunday. Normal titr, maliya, titr, poiz, titr, formulaga keldi, formulaga tushunsak bo'ldi, chiqadi. Hali DN bir murakkab masala yo'q titr bo'lsa. Shuning uchun menga 5 ta savol bor. Endi bu yerda tematik testimizda savol yo'q, lekin o'tib qo'yishimiz kerak. 2012-yildan keyingi variantlarda bunaqa savollar tushyapti. Malyal konsentratsiya. Malyal konsentratsiya. Malyar degan oxirda V harfidan bo'lsin, uni malyar L. Malyal konsentratsiya. Chakashni qo'ymaslik kerak malyarni. Bu massaviy konsentratsiya hisoblanadi. Eritmani hajmi emas, eritmani massasi ham emas, erituvchini massasi hisoblanadi. Ya'ni 1 kg erituvchida erigan modda massasi malyar konsentratsiya hisoblanadi. Malyar konsentratsiya kerak. Malyar konsentratsiya kerak. 1 kg 1 kg erituvchidagi 1 kg erituvchidagi erigan modda massasi dedimmi? Mol miqdori. Mol miqdori massasi emas. 1 kg erituvchidagi erigan modda mol miqdori. Malyar konsentratsiya S kichik M harfidan deymiz. Katta M bilan malyar ishga yomon yozilgan. Farq bo'lsin. Kichik M bilan malyar konsentratsiya deyiladi. Xo'p. Demak, erigan moddaning mol miqdori erituvchining massasi bo'lyapti kilogrammda. Massa, agar biz erituvchini suv deb ketaylik, farqlash. Chunki E desak eritma. Farqlash qiyin bo'lib qoladi. Chunki suv ko'proq erituvchi suv bo'ladi. Suvni eritamiz deb hisoblaymiz. Chunki suvni massasiga bo'lamiz va agar suvni massasi bizda 100 gramda berilgan bo'lsa, kilogrammga aylantirish uchun nima qilamiz? O'zi bo'lish kerak. Lekin maqsadida. Chunki ko'payadi. Mash forma bo'yicha hisoblanadi. Xo'p. Buning uchun nima qilamiz? Mol miqdori topish uchun erigan modda massasini malyar massasiga bo'lamiz. MS deb bo'lib. Farq shu. Eritmani hajmi emas, erituvchini massasi. Erituvchini massasi. Malyar konsentratsiya va malyar konsentratsiyani farqi shu. Endi bitta misol ko'rsatamiz. 6-chi bo'limga darsimiz kerak. Misol. 2% sulfat kislota eritmasining malyar konsentratsiyasi. Buni ham birinchi formula bo'yicha ishlaymiz, keyin proporsiya bo'yicha ishlaymiz. Formula bo'yicha, xo'p, malyar konsentratsiyasini topish kerak. 2% qanday kelib chiqyapti bu? Qanday modda massasini topamiz? 2% degan nima edi? 100 gram eritmada 2 gram sulfat kislota. Qolgan 98 grami suv. Mana erigan moddani va erituvchini massalar kelib chiqadi. 2 erigan modda massasi. Malyar massasi 98. Mana bu suv massasi ham 98. Ko'paytirilgan 1000.
Neçe? Yok. 38, 38 kubatıra. 0,28. 0,28. 208 mol taksım kilogram. Yani bir kadar gönderdik bu şurada. 208 mol mobilya. Bu da yerimçerlik hoşu bir tane. Yerimçerlik fakat tüyümgen yer koncumu. Maliyel konsentrasiya tüyümgen eritmeler için hem işte var. Yerimçerlik fakat tüyümgen eritmede 100 lira eritmeci de ergen odanın massasıydı. Tamam mı? Bu yerde tüyümgen eritme bu işi şartmaz. Tüyümgen eritme fakat 100 gramız 1000 gram eritmeci de ergen odanın massasıymış. Bu nokta. Fark şu yerde. Yani proporsiya bu işledik. Hop. 98 gram eritmeci 2 gram ergen oda var. Bizde maliyel konsentrasiyada 1 kilogram eritmeci de 2 gram odanı mol muhtarı ile. Ama masasını toplamamız ki mol muhtarı ile. 1000 gram eritmeci de kaç? 24. 24. Şuna indir. 98 gibi olur. Mol. 28. 28 mol taksın kilogram. Bana bu maliyel konsentrasiya olabilir. Bu boyunca hazırca soru yok. Lekin variantlar işletken bizde şüphalarda şunu da hayran olması gerek. Bu ne? Bana şurada eritme konsentrasyaları tükendi. Demek ne çıkan konsentrasyonu gördük? Başından başladık. Erimçerlik. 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 Massa oluş, faiz konsentrasiya, maliyel konsentrasiya, maliyel konsentrasiya, titr, maliyel. Yetti xil. Bunların oltitasi konsentrasiya. Erimchanlik koeffitsienti bu konsentrasiya emas. Faqat to'yingan eritmalar uchun-da u. Qolganlari to'ymagan eritmalar uchun ham ishlatiladi. Matematik.